Qurultayynyñ här derejlik raxberlik organlarga namzatq iltimas sungan vekilleriniñ yerimidigidek yaşlarnı tərkib tapqan. Onıñdan başqa yana ayallarınıñ sanı namzatlarınıñ umumı sanınıñ 4-tən 1 qısmını teşkil qilğan. Raxber namzatlarınıñ umumı tizimniki qarğanda bu mövettilik qurultayda qurultayynyñ räisi və muamına räisleri Qurultay ijroiy komitetining raisi va muammo raislarini o'z ichiga olgan yuqori darajalik rahbarlarning butunlay almashadiganligini ifoda qilgan Farhat Yorinqasha afandim, ma'lum ma'nidan aytganda 8-navbatli qurultayning yangi bir davrining boshlanishi bo'lib hisoblanganligini bildirdi.

sbuni rim nizom namisida belgilangan qul qilish qatorlik insoniyatga qarshi jinoyat shakllantirish mumkinchilik nuqtisidan turib tushunish kerak alfidar xonim so'z davomida bedishonining ikki ming yigirma ikkinchi yili 8. ayning 31. birinchi kuni e'lon qilgan dokladida xitoy hukumatining sharq turkistonda yo'l qo'yib yotgan siyosatlarnin insoniyatga qarshi jinoyat tashkil qilish mumkinligi eskartib o'tgan insoniyat qar chinoyat tashkil qilishi mumkinligini eskartib o'tgan va tuanikilarni chaqiriq qilgan biz kishilik huquq kengashining va kishilik huquq qo'qo oli harakat o'tishini davomli qolda talab qilamiz qilamizb'libmi kishilik huquq oliy sarli xitoy hukumatining 2022 ming yigirma ikkinchi yildki tekshirish dokladida o qo'yilgan tavsiyalarni yo'lga qo'ygan qo'maganlik haqida doklad berish kerak kishilik huquq kenashining a'zolri xitaydagi kishilik huquq vaziyati to'g'risida qaror maqullab vatanimizdiki insoniyatga qarshi jinoyat ustidan tekshirish ilib berishga huquqli bir organ qurib chiqish kerak bediti kishilik huquq kenеshining alli yetti yig'ini boshlanishdan burun ya'ni bu yil toi ayda amr uy'ur birlashmasiniichig olan uyg'ur majburiy amkiga xatim berish birlashmasi namida bdt oa doklaia sharq turistan k davlat ohidi majburiy emgak vaziyati haqida maxsus doklad tayyorlab avatilgan Doklatda hökumətinin Şərq Türkistanda yol qoyub atdığı irqi qırğınçılıq və insaniyyət qarşı cinayəti, həm şundaqlar bunu icra qilishin vasitəsində yol qoyub atdığı məcburi amgeyə dair təfsil məlumatlar ərənalğan. Doklat yana Bədilikşik hüquq qenişi və həm də xalqaraлық şirkətlərə təktifikirlər tək tə verilgan. 47 azadlıqdan tərkib tapqanın Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatının kişilik hüquq qenişinin 57-ci nəməlik yığını 9-cı sentembrdən 11-ci oktyabrə qədər davam qılıdı və aldığımız qeydlərdə Dünya qorqurul de heyiti janбa беріп mazkur yig'inныңg ba'zi бөлімдерге qatnashidi Японияның hакимиет бешидеке либерал демократтар партиясынан болған тунжу ұйғыр парламент әзасы арфия эри yяпонияны қытайның кішhілік оқық тепсенілкке қарта тым қатты қол болышқа шақырған 2023 мiңg жigiрма үchінcші Япония парламент сайлымыда япониядкі ұй'uрлардан тунжы қатым парламент aзoлып сайланған арфия эри